bo'ldi. Ketma-ket yaxshi saviyadagi klublardan uchta tortib olgan jamoa ochko golga kiritdi, lekin ligada qolishchi o'ynayotganlar bilan durang natija qayd etdi. Turon bilan bir-bir, Buxoro bilan 0-0 natija uzatdi. Nasaf bugun 4-2-3 taktik sxemada o'ynaydi. Ro'ziqul Berdiyev jangovar tarkib tushirgan. Mana bu murabbiy O'zbekistonning eng taniqli mutaxassislaridan biri. Kayfiyati a'lo darajada. Sharjaga qarshi uchrashuvdan keyin raqibni yaqindan o'rganib oldik va qarshidagi uchrashuvga ko'p narsa bog'liq deb aytib o'tdi. Uning jamoasi xalqaro maydonda guruhdan chiqish uchun juda ham yaxshi imkoniyatga ega. Mehmonlar 4-4-1-2 taktik sxemadan foydalanadi. Bu yerda 4-5-2 desak yanada to'g'riroq bo'ladi. Hujum markazida 2 nafar futbolchini harakat qilishi jamoani bugun hujumkor o'yin namoyish etishni maqsad qilganligini anglatadi. Italuk qarshiga chiroyli futbol namoyish etish uchun borgan. Navbatchi uchrashuvlarda ochkolar yo'qotilyapti, lekin ko'pchilikning diqqat e'tiborida turgan bahslarda Metallurg yaxshi ko'rinyapti. Stishevich hozir bizga namoyish etilsa kerak, mehmonlar ustozi mana u. Mana shu mutaxassisni olib borayotgan ishi tahsinga loyiq. Katta klublardan ochko tortib olishni uddalayapti. OKMK'ye karşı uçuraşıdaki turu 2 galiba bunu tasdiqlagan. Hücumkor futbol ko'rsatadigan jamoalar bilan o'ynashni biladi. To'g'ri himoyalanish va tez qarshi hujumga o'tish Metallurg'ning uslubiga aylandi. Nasaf esa istalgan jamoa bilan kutilgan ochkolar bo'yicha kim hammadan ochko olishni uddalaganligi haqida. Hozir yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Darvoza tomon zarba berildi. Metallurg'ning hujumi gol bilan tugashiga bir baqiya qoldi. Qarang, qanotdan Toshqoziyev ulgurdi, to'xtab oldi, keyin ko'tardi, to'p o'tdi. Mana bu nuqtada G'ofurbekov qayerga deb to'g'ri darvozaga tepib sanchib qo'ysa ham bo'lar ekan. Bu golli imkoniyat edi. 22-chi raqamga G'ofurbekovga aniqlik yetishmadi. Masofa bor. Bu yerda hech narsa qolmadi aslida, chunki 4 ta tur bor. Hozir o'ro o'yinlarda durrang bo'lsa ham o'sha yetakchilarning o'zaro o'yinlarda ularga ochko qo'shilishini hisoblab ko'ring. Hozir esa to'g'ridan to'g'ri. Hozir Nasafning hujumi Nasrullayev yuqoridan ko'tardi. Zarba! Darvozabon o'zini ko'rsatdi. Ortiqov qahramonlik qildi hozir. Qillashayotgandik. Mana Nasrullayevdan uzatma, G'aybullayevdan zarba. Omonov va Sidiqov to'p yonida. Aziz bugun gol urgisi kelyapti. Sharjaga qarshi uchrashuvdagi epizodni tezroq esdan chiqarib yuborish uchun muxlislarni xursand qilish uchun oshiqyapti. Esladingizda Dinamoga qarshi o'yinni va hozir takrorlab qo'yishi mumkin edi o'sha holatni. To'g'ridan to'g'ri chap oyog'ida zarba berdi, ozgina noaniq ketdi. Chap tomonga tashlagan qoida buzilganda o'sha nuqtadan. Bu sal uzoqroq masofa edi, shuning uchun balki aniqlik yetishmagandir. Bu Toshqoziyev ekan, 14-chi raqam, to'pni qabul qildi, markazga zo'r yetkazib berdi. Ichkariga borish mumkin. Sattorov, Timirov zarba! Ozgina qoldi. Qiziqarli o'yin har jihatdan. Tomoshabob bahs. Timirov masofa qisqa bo'lishiga qaramasdan tepishga ulgurdi. Mana, chunki uni Suhrob Nurullayev yuqoridan yetkazib bermoqdi va himoyachi zo'r o'ynadi. Oybek zarba, gol! Oybek Bozorov mana shu nuqtada to'pni qabul qilib olsa, Oybek gol urishga o'rgangan, odatlangan. Mana qarang, unga to'p keldi. Bitta harakat o'ziga to'g'riladi va tep. Hamma tomoshabin. Ajoyib gol. Mana qarang. Hoppa! O'ng oyog'ida. O'zbekiston Superligasi 23-chi tur o'yini Nasaf Metallurg bahsi hisob 1-0. Tanaffusga yo'l olyapti jamoalar. 15 daqiqadan keyin qaytamiz do'stlar. Lekin do'stlar, yana bir jihat. Paxta ko'rni ham zo'r uzatma Azizga, birga bir zarba darvozabongacha himoyachiga tegib to'p tezligini pasaytirdi. Harakatlarini murakkablashtirib yubordi. O'yindan tashqari holat esa umuman yo'q edi. Bu toza, toza hujum. Shunchaki himoyachi hozir mana qarang. Hech qanaqa ofsayt yo'q. Bo'y ko'rsatilgan kadr yaqqol ko'rsatdi. Bunisida ham
Yigitib qolishni uddalagi yutkazib beradi. Hozir pas ichkariga hujum davom etdi. Zarba! Va ozgina qoldi. Ozgina qoldi. Nasaf futbolchisi Javohir Siddiqov. Tekin tepadigan nuqta emasmi qaraylikchi? Mana. Bir texnika bilan burchak u bugun ham gol urish niyatida tushadi. Bo'ydor, hamma jihatlar bor. Lekin gollar kam. Bozorov buni golga aylantirish kerak edi va o'sha golni urdi. Suhrob Nurullayev. Bozorovdan assist va Suhrob Nurullayev 2-0. Nasaf mustahkamladi. Endi ko'rsatmalar ham o'zgaradi. Hisob 2-0 bo'ldi. Berdiyev birdan zaxira o'yinchilari yoniga kelib, boya aytgan gaplariga qo'shimchalar qila boshladi. Chunki Nasaf g'alaba golini balki urgandir. Ikkinchi gol bu g'alaba goli bo'lib xizmat qilishi mumkin. Oybekka tashlab bersa bo'lardi hozir. Mana Bozorovning ideal uzatmasi. Suhrob Nurullayev ijrosida kiritilgan gol. Bosh bilan kutib oldi. Darvozabon uchun murakkab tarzda yo'ldi. Hammasini o'yladi. Shoshib qolmadi. Bosh bilan chiroyli gol. Darvozabon tak kelasin. Gol edi Bozorov. O'zi ham Bozorov uradi shekilli. Keyingi golni mana. Hozir xuddi eshitgandik. Boshqalar emas, aynan men bugun o'yinning yaxshi futbolchisi degandik bo'ldi bu hujum. Javob bo'ldi hozir. Mening gaplarim. Bozorov ham a'lo darajada harakat qilganligini e'tirof etib o'tishimiz kerak. Bitta o'yinchini aldadi. Ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisini aldab keyin ketdi. Oho, yarim jamoani aldab ketdi. Deyarli. Metallik jamoasi ko'tarib tushadi menimcha. O'sha ikkinchi goldan keyin hali oyoqqa mahkam turib olmadi. Bozorovni mana birinchi raqam Sharipov gol urganda o'yinga intriga qaytardi va bu orada Nasafning keyingi hujumi muvaffaqiyatsiz tugadi. Ehtimol yuqoridan emas, to'g'ridan to'g'ri zarba darvozabon uchun murakkab bu. Himoyachiga va hozir bu yerda hujum davom etayotgan paytida Chavis kirib boryapti deyarli birga-bir foydalana olmadi. 3-chi golga Nasaf juda yaqin edi. Mana. Palch ulgurmadi. Qayerga tepdi u darvozabondan to'g'ri o'tkazdi yonidan lekin juda yaqin. Bo'yicha ko'rsatkich hozir esa to'p ketib qoldi. Narigi tarafdan burchak zarbasi metallik bo'lishidan ketgan. 90-chi daqiqada ham Nasaf ketma-ket standartlarni amalga oshirmoqda. Marko u tomonga boradi, metallik o'yinchisiga esa yordam kerak bo'lishi. Xudo shukr Sattorov o'rnidan ko'tarildi. Qorniga tekkan to'p. Nasafning gollari 26 edi. 28-14 bo'ldi to'plar ko'rsatkichi. O'zi ko'ra. Golga tekkan bo'lishi mumkin va Nasafda kim penalti tepishi mumkin? Aniqlik kiritib olsak yomon bo'lmasdi. Hakam ko'rayapti hozircha. Golik bilan mana bu. Penalti. Penalti qo'ydi. Ahror Rizqullayev to'pni Ishqor Sattorovning qo'liga tekkan. Mana. Hoppa, qo'lga tekkan ekan-a, keyin qorni ushlab yotib olgani ayyorlik ekan. O'zi bir narsa, juda bir oqsda kelayotgan to'p shu darajada qattiq tegdi deb. Marko tekkan yaxshi edi. Mayli, Marko shunday insonki ikkita to'pni ikkalasi olib kelgandi, beradi. Marko tabassum bilan beradi. U ortiqcha gapsiz bo'lishi mumkin emas. Chavis duelini ko'ramiz. Zarba darvozabon qaytardi va bu vaziyatda hujumda fol bo'ldi, keyin to'p uchun talashdi. Baribir o'ynamalayotgan bunda ko'pdi. Ortiqov bunaqa sodda tepib gol urib bo'lmasdi. Haqiqatda ham bu vaziyatda bunaqa sodda tepib urish imkoniyati. Chavis adashdi Chavis, qarang. Darvozabonga to'g'ri tepyapti. Diyar 100% tikkan ekan. Qo'l harakatda ham bo'lgan ekan o'sha paytda. Bo'ldi. 96 daqiqa davom etgan Nasaf Metallurg uchrashuvi 8 daqiqa. Birinchi taymga 2 daqiqa qo'shilgandi. Nasafning 2-0 g'alabasi bilan tugadi. Gollar 35-daqiqa Oybek Bozorov, 70-daqiqa Suhrob Nurullayev.
Berdiyev hamkasbi ga minnatdorchilik bildirib qo'yapti. O'yin uchun biz Ro'zg'ul Berdiyev va uning jamoasini muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz. Metallurgga shu nuqtada xayrlashamiz. Transfer rejissori Turob Qaydarov, sharhlovchi Abdulla Nurmonov. Salomat bo'ling.